Zo'chiram deyarli poqillashdan to'xtadi. Popkorn pishiramizmi? Popkorn pishiramizmi? Tuzini ko'ting, tatinch tuzini. Bo'ldi, sizga yoqar ekan, bo'ldi. Assalomu alaykum, kanalimizni doim obunachilari, tanajonlaringiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, o'ylagan murod maqsadlaringizga yetinglardi. Bugungi rolimiz popkorn tayyorlashga harakat qilamiz, ya'ni bodroq pishirish. Mazali, zo'r, rasa ko'chada haligi ermak uchun yeyiladigan shirinlik. Tak, bizga kerak bo'ladi. Telegram guruhimizdan olingan izohlar va YouTube kanalimizdan qoldirilgan kommentariyalar bo'yicha harakat qilyapmiz. Yuzlaringizdan tabassum aramasin. Boshlaymiz. Bizga 400 gram makka jo'xori. Mana, makka jo'xori, oddiy makka 400 gram makka. Shakarni qanchaligini aytib o'tamiz. Oddiy yog' kerak bo'ladi, keyin tuz kerak bo'ladi. Bu makkani barcha sekretlar bilan aytib o'tamiz, barcha taomimizni. Shuning uchun imkoni boricha pishirishdan oldin 2 soat, 3 soat oldin marazlikkaga, xaladeyni muzxonasiga paketga solib qo'yib qo'yasizlar. Bu qancha muzdek bo'lsa, shuncha oppoq, shuncha katta-katta bo'lib yorilib chotga chiqadi. Tak, bismillahirrohmanirrohim. İşte biz boshlaymiz. Idishimiz qup-quruq, hech qanaqa nami yo'q, hech qanaqa suvi yo'q. Rasa qizidi bu. Qizib tayyor bo'ldi. Gidetta 400 gram 400 gram popkorn uchun gidetta 50 mg nima soldik? Yoq qo'ydik, qani? Endi makkamiz, bismillahirrohmanirrohim. Makkamiz. Kichkina choy qoshig'ida 1 2 3 4 5 ta shakar, 1 dona tuz. Tuzni sal ozroq solamiz. Bitta aralashtiramiz. Chef deb turinchi gap keldi. Temperatura baland bo'lish kerak. Balandroq bo'lish kerak mana. Pilta biz bor gradusida. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir otilishni boshlaydi mana Xudo xolasi. Shef. Mendan keyin siz popkorn pishirasiz yoki kokkorn pishirasiz, xo'pmi? Olaymiz sizga. Asta-sekin bilan boshlayapti mana otilishni. O. Qani ko'tarilinglar, tez-tez. Ha. Ozgina aralashtirib turamiz. Boshlandi mana urush janjal. Ha. Oho. Otilinglarchi. Bismillahirrohmanirrohim. Uydagi sharoitda oddiy skvorodkada popkorn pishirish apparatsiz ko'chanikiga qaraganda ham ishonarli bo'ladi, chunki o'zingiz tayyorlaysiz-da, farzandlaringiz bag'rida. Yostig'im bag'rida, soching tolasi. Ana popkornlar. Aralashtiramiz. Chunki shakari borda karameli qatib qoladi yer. Tobora ishi boryapti mana ko'p ko'rindimiz. Popkornimiz. Hali Abdullajonda kishini tangani qilib turib o'tayotdi-yu. Bu ham xuddi shunga. Ha, kasulga biz to'la bo'ldi. Bo'la, pilta biz o'chiramiz deyarli poqillashdan to'xtadi.
to'la gastrulkada. Ana bismillahirrohmanirrohim. Oho. Ahulardik azidan qarab qolding jingina tashna bo'lgan zor ko'ngil aytmusinmi jingina dolana dolana tog'da o'sgan dolana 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 o'z yoriga yetolmay zoru hayron dolana. Ozgina sahrning pudrasi oldik, yana ham zo'r bo'ladi, yana ham mushni bo'ladi. Albatta, tayyorlab ko'rishlarni tavsiya qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadamlaring tushgan joylardan gul, atirgul, lola chiqsin, mana ontarman bordi. Hani bismillahirrohmanirrohim. Shakarni pudrasini aniq solinglar, chunki yana ham bu fursat yaxshi beradi-da. Chot ketam beradi. Ha. Ne? Sochi.